Olam bor, assalomu alaykum. Men uchun qadrli bo'lgan hurmatli yurtdoshlar, hurmatli muxlislar, hurmatli bizni kuzatib boradigan, qo'llab-quvvatlab turgan hurmatli obunachilar, joningizga sog'lik. Charchamay ishlab turibsizlarmi? Musofirda yurgan hamyurtlar, sizlar ham yaxshimisizlar? Hamesha bor bo'linglar vaqtimizga. Hurmatli obunachilar, kecha bugun video qo'ya olmadik, xafa bo'lmaysizlar. Tanajoningizni Alloh sog' qilsin. Imkonimiz bo'lmadi, chunki Alloh bergan ota-onamni ko'rgani kelganmiz bugun. Xudo xolasa mana bugun ko'rib ertaga ish joyimizga ketsak, xudo xolasa ish joyimizda yana yangi sizlarga yoqadigan va foydali bo'ladigan videolarni qo'yib boramiz. Xudo xolasa o'zingizlar kuzatib boringlar. Sizlardan hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Bugungi juma ayyomingizlar barchamizga muborak bo'lsin. Hamesha o'ylagan niyatingizni, g'oyibona o'ylagan niyatingizni Alloh taolo bekam ko'z qilib yetkazsin. Hammangizlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Tanajoningizlar Alloh sog' qilsin hamesha. Hurmatli obunachilar, Alloh xolasa mana bugun do'stimiz Masurbek o'z kanalining admini oshnamiz final qildilar, yetib bora olmadik. Chunki onam yoshlari katta bo'lib qolgan hurmatli obunachilar, shunga tashlab keta olganim yo'q. Uyda o'zimni holat o'zimdan aytib o'tsam, hurmatli obunachilar, uyda kenja o'g'ilman, 5-chi o'g'il. Onam menga o'rganib qolganlar ko'proq. Shuning uchun oldilardan keta olganim yo'q, chunki juda ham qattiq sog'ingandim. Bu hammalarda bo'ladigan narsa. Musofirda endi 20 kun yurdik Farg'onada. Shunga hurmatli obunachilar, bir kun, ikki kun video chiqa olmadik. Bundanligi har xil o'ylab, bir kun qo'ysa, bir kun qo'ymaydi degan fikrga bormanglar. Sizlardan iltimos. Xohlasa bag'iga foydali bo'ladigan, yaxshi uy sharoitida ham, boshqa sharoitda ham chiroyli foydali bo'ladigan videolarni qo'yishda harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, haliga sizlarga aytib o'tgan jonli efirimda aytganimdek, opani uylariga borsak, opa unamadilar, chunki mayli o'g'illarim obunachilaringizni ham o'zingizni ham tanajoningiz sog' bo'lsin. Menga shuncha video qiling, shularga yordam bering deyotgan barcha obunachilaringizni Alloh rozi bo'lsin. Tanajonlarni sog' qilsin deb duo qildilar, video qilishimizga unamadilar. Endi boshqa bir joydan yana chiqyapti. Xudo xolasa sizlar albatta ruxsatinglar bilan, sizlarni duoinglar bilan, sizlarni pand nasihatinglar bilan xudo xolasa o'sha yerga borib video qilamiz degan umiddamiz. Hali u ham aniq emas, lekin ulardan biri og'iz telefon qilib so'rab, Xudo xolasa siz azizlarga ko'rsatamiz degan umiddamiz. Hurmatli obunachilar, shundoq ekan kuzatib boringlar, mana shundoq qo'llab-quvvatlab klass bo'lib ko'paytirib turinglar, keng tarqalishiga yordam berib tursanglar, Xudo xolasa yaxshi videolarni chiqarib, elga xizmat qilib, yetim yetimlarga yordam kerak insonlarga yordam berib, Xudo xolasa hammamiz Allohni oldida savob olishlikka hammamizga Alloh nasib ro'zga aylagan bo'lsin. Hurmatli obunachilar, shundoq ekan sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi videolarimizda, foydali videolarimizda ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar. Baxtimizga hamisha bor bo'linglar hurmatli obunachilar. Bugun ulug' ayyom kunida niyatingizga yetinglar. Sog' bo'linglar.